يا محمد يا أحمد يا محمد يا أحمد يا أمين يا أمين الله. G'arblik bir ayol mutlaqo tuzalmas dahshatli bir kasallikka chalindi. Tabiblar rak saraton deb atalmish bu dard davosiga ojiz edilar. Bechora ayolning yashashga ishonchi qolmadi. Biroq shunday bir holatda Allohning marhamati ila bu ojizi shifo topdi. Baytul Haramda yaratganga cheksiz iltijolar qildi. Chin ixlos bilan dardiga shifo tiladi. Ayolning murodi hosil bo'ldi. Zotan yagona Alloh taologina har narsaga qodir zotdir. Azizlar, kelinglar, yaxshi voqealar tafsilotini o'sha ojizaning o'zidan eshitaylik. Men 9 yildan beri juda xatarli marazdan azob chekar edim. Bu maraz saraton rak bo'lib, uning naqadar dahshatli va hatto nomining o'ziyoq etlarni junjiktiruvchi ekanini har kim yaxshi biladi. To'g'risi, u paytlar g'ofil edim. Go'zallik, kuch-quvvat va salomatlik umr bo'yi birday davom etadiganday yurardim. Saratondek tuzalmas bir dardga chalinishimni xayolimga ham keltirmaganman. Bu dardga uchraganimdan so'ng butun a'zoi badanim, butun vujudim larzaga tushdi. Faqat undan qutulish yo'llarini o'ylaydigan bo'lib qoldim. Ammo qanday qilib? Shu jumboq meni gangitar edi. Tursam ham, o'tirsam ham fikr o'yimda shu bo'lib qoldi. Hatto o'z jonimga suiqasd qilishni ham xayolimdan o'tkaza boshladim. Biroq erimni, farzandlarimni yaxshi ko'rganimdan bo'yishga qo'lim bormasdi. G'ofilligim tufayli masalaning Allohga taalluqli jihatini, ya'ni o'zini o'zi o'ldirish gunoh ekanini, buning uchun Alloh qiyomat kunida qattiq jazo berishini o'ylab ham ko'rmasdim. Yaratganga beadad shukrlar bo'lsinki, bu mehribon va rahmli zot meni o'sha kasalligim tufayli hidoyatga boshladi va mening avvalgi hamda keyingi holatimni ko'rgan juda ko'p kishilar ham hidoyat topishdi. Davo izlab erim bilan Belgiyaga bordik. Ko'p doktorlarga uchradik. Ular ko'kragimni kesib tashlash lozimligini aytishdi. Soch, kiprik va qoshlarimni to'kib yuboradigan, tirnoq va tishlarimga zarar yetkazadigan o'ta kuchli dorilarni taklif qilishdi. Bunday dorilardan bosh tortdim. Ko'kragim, sochim va Alloh taolo ato etgan boshqa a'zolarimdan ajrab yashagandan butun holimcha o'lishni afzal ko'rdim. Ammo shuncha joydan kelib quruq qaytmay deb birorta yengilroq dori yozib berishlarini so'radim. Uyga qaytib, ular yozib bergan dori-darmonlarni iste'mol qila boshladim, lekin ta'siri mutlaqo sezilmadi. O'zimcha bu holatdan xursand ham bo'ldim. Ehtimol doktorlar adashgandir. Men bu kasallikka chalinmagandirman degan umidli xayollarga ham bordim. Ammo baxtga qarshi kasallik xuruji to'xtamas edi. Oradan 7 oylar o'tgach, tobora ozayotganimni, og'riq kuchayib boshlaganini, varang yuroyim o'zgarayotganini sezdim. Doktorlar yana Belgiyaga borishimni tavsiya qilishdi. Erim bilan yana yo'lga chiqdim. Kasallik kuchayib, zahmi butun badanimga tarqalayotganini, hatto o'pkamda ham saraton asoratlari paydo bo'lganini eshitib, chuqur qayg'uga bordim. Doktorlar mening Belgiyada o'lib qolishimdan xavotirlanib, tezroq uyga ketishim lozimligini aytishibdi. Bu sirdan keyinchalik voqif bo'ldim. Shu sabab to'g'ri uyga qaytmasdan shifo niyatida Fransiyaga o'tib ketdik. Ammo u yerda ham dardning davosini topa olmay, sarson sargardon bo'ldik. Oxiri men o'zimni jarrohlarning qo'liga topshirishga, ya'ni ko'kragimni kesib tashlashlariga rozi bo'layozdim. Shunday kunlarning birida erim biz unutgan va hayotimiz mobaynida g'ofil bo'lganimiz ulug' yaratuvchini kutilmaganda eslab qoldi. Dar haqiqat, Alloh taolo muqaddas Baytullohni ziyorat qilish, u yerda yolg'iz o'zgigini yuzlanib, barcha musibatlardan xalos etishini iltijo qilib so'rashni erimning diliga solgan edi. Biz bu ishni bajarishga qaror qildik. Vujudimni qandaydir xushnudlik chulg'ab olgan edi. Xush kayfiyatimga Allohning muqaddas dargohini ziyorat qilishga borayotganim sabab bo'lgan esa ajab emas. Xo'jayinim bilan Parijdan Qur'oni Karim xarid qildik. Takbir va tasbih aytib, to'g'ri Makka mukarrama ziyoratiga qarab jo'nadik. Baytul Haram yetib kelgach, ichkari kirib, Ka'bani ko'rdim-u, o'zimni tuta olmay yig'lab yubordim. Alloh farz qilgan ibodatlarni, namoz, ro'zalarni, xushu, tazarru kabi amallarni bajarmay o'tkazgan umrimga achinib, ko'p afsus nadomat chekdim. So'ngra Allohga iltijo qilib, ey pok Parvardigora, qarshimda barcha umid eshiklari yopildi. Faqat sening eshiging ochiqdir. Eng so'nggi ilinch va umid tayanchi bo'lmish eshiklaringni mening yuzimga yopib qo'yma. O'zing rahm qil. Doktorlar meni davolashdan ojiz qoldilar. Endi shifo sendan va faqat sendandir dedim. Baytullohni tavof qildim. Va umid qilmasligini va yordamsiz qo'ymasligini hamda hamma doktorlarni lol qoldirib menga shifo berishini yalinib yorvorib, chin ko'ngildan so'radim. Qadar haqiqat men g'aflatda ekanman.
Allohning eng to'g'ri va haq dinidan bexabar, bebahra yurgan ekanman. Bir kuni makkalik ulamolar va shayxlar oldiga borib, menga foyda beradigan diniy kitoblar berishlarini, o'qilishi tilimga yengil keladigan shifobaxsh duolar o'rgatishlarini iltimos qildim. Iltimosim yerda qolmadi. Ular menga Qur'on tilovat qilishni va Zamzam suvidan to'yib-to'yib ichishimni nasihat berishdi. Ayni chog'da o'sha ulug' ulamolar menga ko'proq Allohni zikr qilishimni hamda payg'ambarga cheksiz salovatlar aytishimni tayinladilar. Men Baytullohda ichki bir ruhiy xotirjamlik va osoyishtalikni his etdim. Mehmonxonaga bormay, Ka'bada qolishga ruxsat so'radim. Baytul Haramda Misrlik, turkiyalik bir qancha savob talab ayollar menga ham suhbat bo'lishdi. Tinimsiz yig'layotganimni ko'rib, sababini so'rashdi. Bu muqaddas makonga kelib, Alloh taologa mehr-muhabbatim haddan ziyod ortganini bildirib, og'ir bir dardga yo'liqqanimni so'zlab berdim. Ular menga hamdardlik bildirib, yonimdan ajramay qolishdi. Baytullohda e'tikofda o'tirganimni bilgach esa, ular ham o'z yerlaridan ijozat olib, mening yonimga joylashdi. Biz tunlar deyarli uxlamasdik. Juda kam ovqat yerdik, lekin Zamzam suvidan to'yib-to'yib ichardik. Chunki payg'ambar alayhisolamning Zamzam suvidek ichimlik yo'q. Kimki uni shifo talabida ichsa, Alloh unga shifo beradi. U kasalga shifo, tashnaga chanqoq bosdi, ochga taomdir degan so'zlarni bilar edik. Tinimsiz ibodat qilamiz. 2 rakatdan namoz o'qiymizda, Zamzam suvidan to'yib ichib, yana tavof qilishga tushamiz. Baytullohga kelgan kunlarim ozg'in edim. Badanimning yuqori qismini saratonning asorati bo'lmish kichik-kichik yumaloq donachalar va yaralar bosgan edi. Nugonalarim menga jarohatlarni Zamzam suvi bilan yuvishni maslahat berishdi. Men esa yaralarimga tegib, yana kasalim xotirga keladi. Alloh zikridan chalg'ib qolaman deya qo'rqar edim. Shu sabab u joylarga suv tekkizmay, ehtiyotkorlik bilan yuvinib turishni lozim topdim. 5-chi kuni hamrohlarim qistashdi, rozi bo'lmadim. Ammo qandaydir g'aybiy bir kuch qo'limga Zamzam suvidan olib, badanimga surtishga meni majburlagandek tuyular edi. Bu hol bir necha bor takrorlangach, beixtiyor ko'kragimni Zamzam suvi bilan yuva boshladim. Shunda favqulodda hodisa, mo'jiza sodir bo'ldi. Tanamdagi bor yaralar bir-bir to'kilib ketdi. Vujudimda birdan na og'riq, na qon va na mirjiningdan asar qoldi. Hayronlik ichragangib badanimni paypasladim. Badanim soppa sog' edi. Seskanib ketdim. Darhol Allohning qudratini zikr etdim va hamda aytdim. Yangi topgan dugonalarimning biridan o'sha yaralarning o'rnini tekshirib ko'rishini so'radim. Badanimning soppa sog', top-tozaligini ko'rib beixtiyor hammalari qichqirib yuborishdi. Allohu akbar, Allohu akbar. Bu quvonchli xabarni erimga yetkazish uchun tez mehmonxonaga jo'nadim. Allohning mehribonligini qarang deb sog'lom tanamni ko'rsatdim. Hayratdan yoqa ushlab qolishdi. Bo'lib o'tgan barcha voqealarni qayta so'ylab berganimda ishongisi kelmas edi. O'zini tuta olmay sevinchdan yig'lab yubordi va baland ovoz bilan "Doktorlar seni 3 haftadan keyin o'ladi deb bashorat qilganlarini bilasanmi?" deb xitob qildi. Shunda men "Ajalim faqat Alloh qo'lida, g'aybni faqat Alloh bilguvchidir" dedim. Biz Baytullohda yana 2 hafta turdik. Qisqa Madina munavvariga borib, Payg'ambar alayhisalom masjidlarini ziyorat qildikda Fransiyaga qaytdik. Fransiyada doktorlar mening sog'ayganimni ko'rib sarosimaga tushishdi. Eslarini yo'qotishlariga sal qoldi. Chamamda ular mendan "Siz falonchimisiz?" deb so'rashdi. Men ko'ksimda faxr va qat'iyat ila "Ha, men falonchiman, erim falonchi" deb javob berdim. Darhaqiqat men tavba qildim. Yaratganga qaytdim. Faqat Allohdan gina qo'rqadigan, faqat undan gina najot kutadigan bo'ldim. Zero taqdirimizni belgilaydi. Hukm ham unikidir. O'sha nomdor doktorlar "Bu holatingiz o'ta g'aroyibdir. Qayta tekshirib, rentgen qilib ko'rish kerak" deyishdi. Tekshirishdi ham, ammo kasallikdan biror asar topishmadi. Ilgari nafas olishda qiynalar edim. Baytul Haramda Allohdan shifo so'ragandan keyin bu dardimga ham davo topdim. Shundan keyin Payg'ambar alayhisolamning siyratlari hamda sahoba ikromlarining tarixlari bitilgan kitoblarni o'qidim, o'rgandim. Ko'p mutaassir bo'lib uzoq yig'ladim. Alloh taolo va uning rasulini sevmasdan o'tkazgan umrimni ko'p afsus nadomatlar qilib, tinimsiz yig'layverdim. Men Alloh taoloning ne'matlariga shukrona aytaman va gunohlarimni kechirib, tavbalarimni qabul etishidan umidvorman. Azizim, shu o'rinda bir ojizaning g'aroyib va g'oyat ibratli hikoyasi yakun topadi. Undan nasihatlanish va zaruriy xulosa chiqarish o'zimizga havola. Hidoyat jurnalidan olindi.